Qoraqalpoq elining butun O'zbekiston xalqining boshiga og'ir musibat tushdi. Mana shu cheksiz qayg'uli damlarda avvalambor muhtaram Musa Tajimovichning turmush o'rtog'i Omangulli apaga, oila a'zolariga va yaqinlariga, yori birodarlariga, barcha Qoraqalpog'iston ahliga shaxsan o'zim nomidan, butun mana shu xalqimiz nomidan chin qalbimdan chuqur ta'ziya bildirmoqchiman. O'zlaringiz guvoh bo'ldingiz. O kişinin hayatını saklaş bu içe, kolumuzdan kegen çak hareket kıldık, min absus ilacımız bulmadı. Naçara, ölüm, hak, hammamızga Allah taladan sabır takat, çidam ve bardaş dilerim. Barçamız için aziz ve hürmetli bulgen Musa ağamızın ahiretleri abad buluşunu Allah taladan sorab olaman. Musa Tajinç Yerniyazov, karib 50 yıllık mehnat faaliyeti davamında özünün ülken rahbarlık salafiyatı. Boy bilim va tajribasi, ma'naviy fazilatlari bilan vatanimizga beqiyos muhabbati va sadoqati bilan haqli ravishda xalqimiz qalbidan chuqur joy olgan ulug' inson edi. U kishi qayerda qanday lavozimda ishlamasin, avvalo buyuk bir vazifani o'zining muqaddas burchi deb bildi. Azaldan tarixi, tili va dini, madaniyati, taqdiri mushtarak bo'lgan o'zbek va qoraqalpoq xalqlarining do'stligi va qardoshligini, og'zi birchiligini mustahkamlash yo'lida bir umr o'zini ayamasdan, tom ma'noda fidokorlik namunasi ko'rsatib mehnat qildi. Musa Tajimovichning simosida qoraqalpoq xalqining asriy donishmandligi, jasorat va matonati, samimiyati va mehnatsevarligi, do'stga burçga sadoqat kabi eng yaxshi xususiyatlari yorqin mujassam edi. Men ko'p yillar davomida Musa Tajinich bilan birga ishlab, turli og'ir va murakkab, yaxshi yomon kunlarini, mashaqqatli sinovlarini u kishi bilan boshimdan kechirganman. Musa aga hech qachon qiyinchiliklardan qo'rqmasligi, vazminligi, og'irligi, bag'ri kengligiga har safar qoyil qolardi. Bu nafaqat mening, balki bu ajoyib inson bilan safdosh bo'lgan, hamkorlik qilgan barcha insonlarni fikrilsam, bu ham to'g'ri bo'ladi. Biz Musa Tajinich bilan Orol bo'yidagi ekologik vaziyatni yaxshilash, Qoraqalpoq elining og'irini yengil qilish, aholining turmush darajasini oshirish haqida ko'p-ko'p rejalar tuzgan edi. Ming shukrki, bu ezgu maqsadlar yo'lida katta-katta ishlarni birgalikda oxirgi 3,5 yil ichida ko'p narsalarni amalga oshirganimiz men bugun mamnuniyat bilan eslayman. Qachon gaplashmasam, eng katta-katta masalalarni ko'ndalan qo'yishni biladi Musa Tajinich. Qoraqalpoq diyorida keyingi yillar yuz bergan barcha-barcha ulkan ishlarga hech shubhasiz Musa Yerniyazovning nomi va amaliy faoliyati bilan chambarchas bog'liq desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasining iqtisodiy salohiyatini oshirish, shahar va ovullarning ijtimoiy qiyofasini tubdan o'zgartirish, ayniqsa Nukus shahri qanday o'zgardi. Va qolaversa Moynoq, Shumanay, Qonliko'l va Xo'jaylida yangi tashkil etilgan Bo'zatov bo'yicha qanday rejalar qilgan edik. Qo'yingki, respublikaning barcha hududlarida amalga oshirayotgan ulkan bunyodkorlik, obodonchilik hamda yangi yerlarni o'zlashtirish loyihalarida ilm-fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va san'at sohasida beqiyos ishlarning Musa Tajinichning hech narsa bilan o'lchab baholab bo'lmagan buyuk hissasi bo'lgan. Buni O'zbekiston xalqi ham, Qoraqalpog'iston eli ham, mavlimon hech qachon unutmaydi. Bu haqiqatni bugun barchamiz yana bir bor minnatdorchilik bilan e'tirof etamiz. Albatta, mamlakatimizdagi har bir hududning o'ziga xos xususiyati, o'ziga xos sharoiti bor. Men bitta fikrni alohida ta'kidlab aytmoqchiman. Qoraqalpoq zaminida mislsiz orol halokati yuz bergan bir o'lkada yashab mehnat qilish bu haqiqiy qahramon. Musa Yerniyazov ana shunday qahramon xalqining qahramon rahbari edi. Musa Tajinich 18 yil davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining raisi degan o'ta mas'uliyatli va sharafli vazifada samarali faoliyat olib borgani uni yaqqol tasdiqlaydi. Musa og'amiz elning haqiqiy yetakchisi sifatida doimo xalqning dardi tashvishlari bilan yashadi. Ayniqsa mehribon opa-singillarimiz, aziz yoshlarimizning turmush va ish sharoitlarini yaxshilash, ularning munosib kelajagini ta'minlash
bugünkü mana şu pandemiya bilan bağlı murakkab vaziyatda aholini har tomonlama himoya qilish yo'lida ertaga kech chinakam jonbozlik ko'rsatib sidqidildan xizmat qildi desak bu ham haqiqat. Musa Tajinovich Qoraqalpoq xalqining boy tarixi, folklori, betakror madaniyati va san'atini ravnaq toptirish yo'lida ham juda katta xizmat qildi. Mamlakatimizning shimoliy darvozasi, beqiyos imkoniyatlar makoni, mart va jasur insonlar yurti Qoraqalpog'iston Respublikasini har tomonlama rivojlantirish, uning iqtisodiy, ijtimoiy, intellektual va madaniy salohiyatini oshirish bo'yicha biz Musa Tajinovich bilan qanday rejalar qilgan bo'lsak, boshlagan bo'lsak, bu reja va dasturlarimiz, qilgan niyatlarimiz albatta davom ettiramiz. Qanday og'ir bo'lmasin, qanday murakkab bo'lmasin, qanday boshimizga sinovlar tushmasin, baribir yetkazamiz. Mana shu buyuk insonning ruhini shod qilish uchun yetkazamiz. Hammamizga yaxshi ma'lum Musa Tajinovich Yerniyazovning davlatimiz va xalqimiz oldidagi ulkan xizmatlari munosib baholandi. O'tgan yili O'zbekiston qahramoni degan yuksak unvon bilan taqdirlangan edilar. Bilasizmi, men ochiq aytsam, juda ko'p yillardan beri har safar mustaqillik kelsa, Musa Tajinovich to'g'risida o'ylasam, mana shu unvon to'g'risida yuragimga joshqin urardiki, mana shunday insonlarga albatta O'zbekiston qahramoni unvon berish kerak edi. Men o'ylayman, mana shu unvon haqiqiy o'z egasiga, mana shu qahramon Qoraqalpoq xalqining qahramon rahbariga munosib bo'ldi. E'tibor bersangiz, Musa og'ani mana shunday ulug' ayyom kunlari, muborak Qurbon hayiti va juma kunlari yaratgan o'z rahmatiga olgani ham chuqur ma'no va hislat borligidan dalolat desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Barchamizning qadrli inson Musa Tajinovich hayotida o'zidan yaxshi nom, yaxshi iz va xotiralar qoldirdi. Yurt uchun fido bo'lish o'lim emas. Aslida qayta tug'ilish deb aytadilar donalar. Biz albatta ushbu ajoyib insonning qutlug' nomini abadiylashtirish uchun Toshkentda ham Nukusda va respublikaning boshqa hududlarida sizlar bilan va maslahatning nomi ko'chalar va xiyobonlarga va boshqa obyektlarga beriladi albatta. Agar mana shu yerga bugun pandemiya bo'lmaganda butun elimiz ko'chib kelardi Qoraqalpog'iston, lekin butun xalqimiz biz bilan, butun elimiz biz bilan juda katta yuragida mehr bor edi. Bundaqa mehr hamma odamga ham Xudo taolo bermaydi. Bu inson birinchi kunidan boshlab mana shu 50 yil mehnatida xalqiga halol mehnat qilaman deb juda ko'p boshidan azob uqubatlar o'tkazgan desak bu to'g'ri bo'ladi. Mana shunday qayg'u hammamizni og'ir musibatimiz. Qoraqalpoq elini mana shunday buyuk farzandi xotiramizda abadiy bo'lib qoladi. Hali ko'p shoirlar Musa Tajinovichni to'g'risida kitoblar yozadi, yoshlarga o'rnak qilib ko'rsatamiz. O'zbekiston xalqiga va Qoraqalpog'iston xalqiga murojaat qilib aytmoqchimanki, biz hech qachon Musa Tajinovichni unutmaymiz. Ilohim joylari jannatdan bo'lsin. Musa Tajinovich Yerniyazov buyuk og'amizning parloq xotirasi barchamiz qalbimizda mangu yashaydi.